Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bu navbatdagi tunuka xizmatimizni Namangan viloyati Mingbuloqda qilib berganmiz. Qadrdonlar, mana shu ko'rib turgan darvozaxonalar uzunligi 24 metr. Shapkalarimizni tarnovlari bilan tunukafonlarni qilib berganmiz. Qadrdonlar, ushbu obyektimiz mana ko'rib turibsizlar, MDF fasondan bo'lgan, chekkadagi MDFlari, tunukafoni, tarnovi hamma yo'g'i ichida. Atigi 42 million so'mga do'stlar, usta xizmatlari, reyka lesalari ichida qilib berildi do'stlar. Qadrdonlar, agar sizlarda ham mana shunaqa joylar bo'lsa, bemalol ekranda turgan raqamlar orqali biz bilan bog'laninglar, uylarni bizga ishonib topshirsanglar, Xudo xohlasa sizlarga mana shunaqangi ajoyib ko'rinishda tunukafon xizmatlarini qilib beramiz. Qadrdonlar, ekranda turgan raqamlarimizda Telegramlarimiz, WhatsApplarimiz bor. Bemalol bog'lansanglar bo'ladi. Narx-navolarga to'xtaladigan bo'lsak, 1 kvadrat tunukamizni hozirgi paytda 135 ming, 140 ming so'mdan usta xizmatlari, reyka lesalari ichida o'rnatib beramiz. Do'stlar, aytilayotgan summamiz ketgan materialimizning listini, расход ini kvadratiga hisoblanadi, joyning kvadratiga emas. Sababi ishlatilgan materialning kvadrati bukilish, qayrilishini hisobiga joyni kvadratdan ko'proq bo'ladi qadrdonlar. Shuni inobatga olgan holda bemalol shu ekrandagi raqamlar orqali biz bilan bog'lansanglar bo'ladi. Sizlarni ham uylarga mana shunaqangi ajoyib ko'rinishda qilib beramiz agar kelishib qolsa. Qancha o'tada qoldi? Assalomu alaykum YouTube xalqi hammaga. Assalomu alaykum. Tunuka qilyapmiz hasratib. Chiroyli qilib qo'ldan kelsa, go'zali asalni asali qilaveramiz. Murojaat qilaverasizlar shu nomerlarga. Biz xizmatdamiz постоянно xalqqa. Rahmat hammaga.